Официальный канал собачки, это Джигрин Джанен. Телеграм. Диджей Грин. Рушан Кибер. Qayg'u olib keldi bu darbadarin uchun bir tuyg'u. Bu telbaligim orqali san tomondan kelgandi kulgu. Mana kechirasanmish etesa qanday xiyonat qilganim. San emasmi taqib olgan maska senga sevgi taski beramas taskini. Yo'q umidim mani etib berishi hayot qalli. Erkalidi san amalli manda zo'r bari har qalli. Lekin jon manda kechon zot kechadi xiyonatingni bazo'p. Qalbimga tushkunliklaringni sol qaytib kema endi o'zgani top. Mana jonim u xato qilganida o'zgani tanlab endi gadoma darbandar bo'ldim yonindamasman. Mana jonim u xato qilganida o'zgani tanlab endi gadoma darbandar bo'ldim yonindamasman. Mana jonim u xato qilganida o'zgani tanlab endi gadoma darbandar bo'ldim yonindamasman. Mana jonim u xato qilganida o'zgani tanlab endi ketdim man darbat dar bo'ldim yonindamasman. Izlamadim, quvlamadim, man sani boshingni o'tirmadim. Vaqt tiladim, man ketdim. Har kuni o'ylab titriydi badan. To'yinga bormasam man bugun masman o'xlab boshingga. Xayolda termulaman, farzanding bo'lsa ismimni qo'y. Bugun bo'ladi to'y, mana sizga to'y. Arazlamadim sani deya, chunki man unutdim mani qo'yib. Mana asalimmi, bo'ldi to'y. Man esa baxtalab qoldim kuyib. Mana jonim u xato qilganida o'zgani.